Videolar chiqaraman deysanda, бюстгальтер лифчик taqib olasan. Эми, блядь, сен мени чоң экранга кой, мен сени бюстгальтер койгон видеоңду эме сүрөтүн коюп берсем, мага леп атасыңбы азыр? Endi А? suv nima nimalar yuvmaydi. Oddiy chizilgan rasmlarni yuvadi, gunohlarni yuvadi. Qanaqadir ham qanday bir katta narsalar yuvadi, lekin A bu erkak kishi ayol kishini latta matodan to'qilgan бюстгальтер ini taqqanda yuva oladi deb o'ylaysanmi, qaror? Э, кыйкырбай, блядь. Ammang nomiga sizga mustangni o'g'li. Сөгүнбө, Сардар, сөгүнбө. Апаңа айтып кой, келип чай ичип кетсин үйгө. Aqbala, senga hukm etilgan uchta статья ning qaysi biriga javob berishga tayyorsan? Банка тебелеймин. Unda sirkda chiqib turib ko'zbo'yamachilik qilayotgan bankalarni taxlab kel. Odamlar alda. Yo'q. Odamlar alda. Chiqib ol. Көзүңчө Chiqib ol, сындырам. Men Qirg'izistonni lideriman, men Qirg'izistonda ishongan insoniman deb shunday chiqib olganda, vataningdagi vatandoshlaringni ko'z o'ngida bankani kuydirib chiqib, issiq suvga shundaygina sindirganda, va deb tomosha ko'rsatganda jazodan qutulib keta. Mo'mayni omini yeyibsan sen, itvachcha. Bugun deng. Birinchi shart, qaytadan hukm o'qiyman, qo'toqbosh. Статья ni almashtiraman, 156 ni qo'yaman, qaror. Eshit. Eshitgandim. U meni qo'limda, men jalab sudman. Ko't. Birinchi jazoyim senga. Oliy xalqimizning qulvachchasining farmoni, eshit. Telefonni xona.